Dana Yigit. Assalomu alaykum mening jajji do'stlarim. Ertak eshitishga tayyormisiz? Ha, barakalla. Bugun men siz uchun dono yigit ertagini aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim o'tgan zamonda bir donishmand chol yashagan ekan. Uning 3 o'g'li bo'lgan ekan. U o'g'illarini ilmli, bilimli qilib o'stiribdi. Ulardan ko'ngli to'q bo'lsa-da, olgan bilimlarini amalda sinab ko'rishga ahd qilibdi. Shu maqsadda kunlarning birida barcha o'g'illarini yoniga chaqiribdi. Bolalarim, men sizlarni hech kimdan kam qilmay o'stirdim. Endi olgan bilimingizni namoyish qiladigan fursat yetdi. Hoziroq yo'lga chiqib, o'zingizlar istagan shaharda chiroyli bir uy solib kelinglar. O'g'illari ota izmiga bo'ysunib, darhol yo'lga otlanishibdi. To'ng'ich o'g'il otasi topgan oltin kumushlardan olib, Farg'ona vodiysining hamma shaharlariga boribdi. Va u yerlarga bittadan kattakon chiroyli uy solibdi. O'rtanchi o'g'il bo'lsa, Buxoro, Samarqand tomonlarga borib, katta-katta uylarni qurdiribdi. Kenji o'g'il oqil va dono ekan. U otasining aytgan gapini uzoq o'ylabdi. Dadam bejizga uy quringlar demagan. Bunda albatta bitta ma'no bor. Menimcha dadam uy solinglar deish bilan har bir shahardan do'st, yori birodar orttiringlar demoqchi bo'lgan bo'lsa kerak. Demak, maqsad ko'proq do'st orttirish. Shunday qilganim bo'lsin. Axir do'sti borning kami bo'lmas deb bekorga aytishmagan. Men ham akalarimdan qolishmay dadamning buyrug'ini ado etay. Kenji o'g'il ham diliga tukkan rejasini amalga oshirish uchun safarga chiqib ketibdi. U qayerga borsa, o'sha shahardagi ilmli, samimiy va sadoqatli kishilarni topib, ular bilan do'st tutinibdi. Kenji o'g'il safar davomida bilimdonligi, odobi, hozirjavobligi bilan do'stlarining orasida mashhur bo'lib ketibdi. Shuning uchun ham barcha u bilan do'st bo'lishga harakat qilibdi. Kenji o'g'il akalaridan avval uyga qaytibdi. Birin-ketin qolgan akalar ham uyga qaytib kelishibdi. Ota darhol ularni so'roqqa tutibdi. Xo'sh, istagimni ado qildinglarmi? Kim qaysi shaharda qanday binolar qurdi? Ularni o'z ko'zim bilan ko'rmoqchiman. Ertaga yo'lga tushamiz. Tayyorlaninglar. Ertasi kuni ota o'g'illar yo'lga tushdi. Ota eng avval katta o'g'il qurgan uyni borib ko'ribdi. Qarasa, uyda hech kim yo'q. Katta uy joy, lekin odamlarsiz, kulab, g'arib bir ahvolda mung'ayib turgan emish. Bu ahvolni ko'rgan chol indamadi. Keyin o'rtanchi o'g'lining qilgan ishini ko'zdan kechiribdi. O'rtanchi o'g'il qurgan uy ham akasinikidan qolishmas. Katta, o'ta hashamatli, bezaklari ko'p, ko'rgan ko'zni qamashtiradigan chiroyli ekan u. Lekin u yerda ham hech kim
yashamas ekan. O'g'lim, bu qo'rg'onda kimlar yashaydi? Otasining bu savoliga ikkala katta o'g'il ham javob topisha olmay yerga termulib qolishibdi. Shundan keyin hammalari kenji o'g'ilning amalga oshirgan ishini ko'rish uchun yo'lga chiqishibdi. Yo'l yurib, kenji o'g'ilning yor do'stlari yashaydigan shaharga kelishibdi. Kenjatoyning birodarlari ularni ochiq chehra, xursandchilik va izzat ikrom bilan kutib olishibdi. Ketma-ket uylariga mehmondorchilikka chaqirishibdi. Bir necha kun ota o'g'illar mehmondorchilikdan bo'shamay qolishibdi. Chol kenji o'g'lidan mamnun bo'lib yuziga tabassum yuguribdi. Ota o'g'illar uyga qaytishibdi. O'g'illarim, mening talabim bilan har bir shaharda uy qurdingiz. Ammo mening niyatimni faqatgina kenji toyim anglabdi. Aslida uy deganimda men do'stlikni nazarda tutgan edim. Juda bo'lmaganda siz qurgan uyda kimdir baxtiyor yashasa, sizdan minnatdor bo'lsa, siz bilan albatta do'st tutinardi. Yodingizda tuting, do'stlik juda mustahkam rishta. Do'st bilan uyimiz obod, ko'nglimiz xotirjam bo'ladi. Sizga maslahatim, ko'proq do'st orttirish payida bo'ling. Chol o'g'illariga do'stlik haqida uzoq gapiribdi. Katta o'g'illar xatolarini anglab, uni tuzatish uchun darhol yo'lga otlanishibdi. Kichik o'g'il ham do'stlari safini yanayam kengaytirishga harakat qilibdi. Shunday qilib, uch o'g'il munosib do'stlar davrasida baxtiyor hayot kechirishibdi. Mana shu bilan ertagimiz tamom bo'ldi. Mening aziz mitti do'stlarim. Ertakdan xulosa shuki, insonning do'stlari ko'p bo'lishi kerak. Munosib do'stlari ko'p insonlar baxtli sanaladi. Shu bilan birga qo'li ochiq, do'stidan hech narsani qizg'anmaydigan do'st bo'lishga harakat qilish kerak. Sizning ham do'stlaringiz ko'pmi? Ulardan hech narsangizni ayamaysizlarmi? Hatto eng yoqtirgan narsangizni ham sovg'a qila olasizmi? Barakalla. Unda juda ham yaxshi. Siz demak yaxshi do'st ekansiz. Bu ertak aynan sizlar uchun ayni muddao bo'libdi. Audio ertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.